o'zlarini nima qilayotganlariga ishonib, oyog'ida qattiq turib, chiroyli ijrolar qilayotgan hozirgi yosh farzandlarimiz, o'g'il-qizlarimizga mani tilagim shuki, mana shu ulug' munis muruvvatlik xalqimizga loyiq bo'laylik. Mustaqillik g'oyalarimizga sodiq bo'laylik. Xalqimiz uchun, o'zbek xalqi uchun o'tmishdagi o'tgan ulug' ajdodlarimiz, ota-bobolarimiz ruhi haqq hurmati ularni qoldirgan eng aziz qadriyatlari, eng aziz o'sha tushunchalarini yo'qotmasdan o'shalarga sodiq holda ijod qilib, ular darajasida jahonga o'zbek nomini, o'zbek sharafini olib chiqishliklarini men tilab qolaman. Пайдал.
yüz ki